Salom, do'stlar. Jim, jim, jim. Ketdi. Salom, do'stlar. Qalaysiz? Hammaga salom, do'stlar. Bu Boy va kambag'alning 4-qismi. Faqat endi lider uz chiqib ketdi va Steve mening ukam o'yinga kirdi. Bu kambag'al hozir Ha! O'lyapman. Yo'lda. Ko'rdingiz, bu mening ukam. Salom deb qo'y kameraga. Иди нахуй. Sendan o'zi yaxshi gap chiqmagan. Hop, do'stlar. Geç. Non. Men bu yerga kirib chiqishim kerak. Yoshli insonda. Agar men aytganimni qilsang, men senga olmos beraman ukajon. Aytganimni qilmasang bo'pti, aytganingni qilma. Давай, nima qilish kerak? Menga ikkita olmos olib kel. O'tloq lopatasini olib olib. Demak, men uyimga kirding. Hey! Yuraman hozir. Yurdim. O'lmading? Yo'q. Qo'lim bilan urib o'ldiraman o'zi. Tak, yo'qlik. Bu yoqqa kel, kambag'al. Maytdan turibdi. Lopatasini olgan ekansan lopatasini. O lopatada ko'ra jinni. Xafa bo'ldim men. Yepaki. O'ling kelyapti. Yep biladi. Hey! Ba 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 ba. Men do'stlar. Yo'q, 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 Olov tarqatma, tupoy. Narsani olmaysanmi, voy bo'ladi. Yo'q, yo'q, hozir. Bir qilchimasin dush. Hey, yo'q. Yerga ber. Meni ham qilichim bor. Qani qayerga yo'ldim? Mana. Va jinno burchakda. Qani? Qani uni? Qani? Ana! Ko'r. Lapatada bor, endi tashqaridan olasan kerak. Bor, menga 2 stakan unaqa topib kel. Nima topib kerak? Loy olib kel. Qilichim ham sindi. Ay, yurib ket. Yuraman. Ikkita lopat. Yaxshi, boshqa qilichim bor. Bor. Bittadan kovlama, o'ldiraman. Bo'pti. Bir. Bittadan. Qo'ymoqchi edim. Meni chiqar bu yerdan. Qanday chiqaraman beri? Seni men o'ldiraman hozir. Bu yoqqa kel, o chichqoq. Nima yoqqa ketib qoldi? Nima deb aytib qo'ydi? Tun tun.